Oka, bilaman, plyus bor. Anchadan beri sentrdan joy qidirib yuribsiz, lekin topa olmayapti. Siz uchun Bradwaydan bitta cho'tka joy topib qo'yganmiz. Bu biznesimizda kofe biznesi bo'ladi. Oka, siz videoni oxirigacha ham ko'ring. 100% afsuslanmaysiz. Men hamma udobstolarini sizga bitta-bitta sanab beraman. Endi oka, udobstolarga keladigan bo'lsa, kofe moshina, kofe molka yaxshidan qilib qo'yilgan ekan. Simonelli brendiniki, обычный холодильник, vitrina холодильник, blender, sok vejmalka, stabilizatorlargacha qilib qo'yishgan ekan. Issiq suv, suvlarni ham ulab qo'yishgan ekan. Ariston filtrlargacha ham qilib qo'yilgan. Vafilitsasi, 2 xil tosterlari, mikrovolnovka, kamera nabyudleniyasi, konditsionerlari, xullas ishlashga tayyor hamma narsasi joy-joyida turibdi. O'zini menyulari, retseptlari, dillerlargacha qilib qo'yilgan ekan. Undan tashqarida ham o'tiradigan shlamgina joylari bor. Bu joyda shirinliklar, vafli, kurasan yoki kofelar ham juda ham yaxshi ketar ekan, yoki sizlar o'zingizlarning xohishingizga qarab boshqacha yo'nalishda ham bemalol ishlasanglar bo'ladi. Tashqariga maroshinlar ham qo'yib, bemalol daromad qilsanglar bo'ladi. Joyni ko'rdinglar, bugundan keyin bemalol ishni boshlab olsanglar bo'ladi. Eng qiziq joyi narxi $9900 qo'yildi. Pastki nomerlarga aloqaga chiqib, savdolashib, baraka qo'rsanglar bo'ladi.